Aziz vatandaşlar, bana bugün 12. iyul davlat tomonidan qo'yilgan avtobusimiz bana Moskvaning metro Novoyasinskiyga kirib keldi. Bu avtobus reysiy avtobus. Doim mana shu vaqtga kirib keladi. Jo'nab ketishi 830 da bo'ladi. Bu ishonarli davlat tomonidan qo'yilgan avtobusi. Agar kimda kim bilet kerak bo'lsa, shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz, eson-omon hamma yetib oladi. Mana avtovokzalimizga borib to'xtadi. Hozir shlagbaumni ochib ichkariga kiriladi. Yarım saat 40 minut içiga registratsiya qilinib, hamma narsa bizni minishni boshlaydi. Men o'zim ismim Jahongir. Ofitsialni ishlab o'zimni ham ko'rsatib qo'yaman. Mana o'zim mana shu Jahongirman. Mana shu avtovokzalga ofitsialni ishlayman.